Afsuski, Lamin Yamal davolab bo'lmas kasallikka chalindi. Bilasiz, Barsa bilan Real uchrashuvida Yamal unchalik yaxshi o'zini ko'rsata olmadi va ayrim mutaxassislar u tanasidagi og'riqlar bilan harakat qilganini ta'kidlashdi. O'zi bu mavsumda Yamal o'sha tanasidagi og'riqlar tufayli, jarohatlar tufayli La Liga va Chempionlar Ligasidagi bir qator uchrashuvlarni o'tkazib yubordi. Ma'lum bo'lishicha, Yamal pubalgiya kasalligidan aziyat chekmoqda. Bu mushaklarning birlashish nuqtasi bilan bog'liq bo'lgan joy. Agarda futbolchi harakatlanadigan bo'lsa, bu kasallik futbolchiga juda ham noqulaylik tug'diradi. Barselona rahbariyati esa bu kasallikning davosi yo'qligidan xavotirda. Ispaniyalik mashhur doktorlardan biri bu kasallik futbolchining 50% qobiliyatini cheklab qo'yishi mumkinligini aytib o'tgan. Umuman olganda, pubalgiya kasalligi futbolchilarning tezligini oshirishda, umuman harakatini cheklab qo'yadigan kasallik hisoblanadi. Tezlik o'tib ketish esa Yamalning asosiy qurollaridan biri hisoblanadi. Hatto bir paytlar bu kasallik bilan Messi ham kurash olib borgan. Nima ham derdik, Yamalga sog'lik tilaymiz. Sizning bu borada fikringiz qanday? Buni izohlarda yozib qoldiring.